Man o'zimni xalifa hisoblayman. Xalifa Allohning o'rinbosari degan ma'noda keladi. To'xtating shu zamonni, butun tug'ilgan kunim, chiqsin ishqning tumani. Masalan, men Allohga o'rinbosar bo'lishni xohlayman. Sochini to'ntarishi menda esa turibdi. Endi Jahongir. O'zi Jahongir Otajonovga e'tibor berishlik to'g'ri emas deb o'ylab qoldim oxirgi paytlarda. Shatohat uni harakatlari, shatohat deydi. Nima deyayotganini bilmaydi o'zi. Haligi 30 yil zonada yotgan odamlar anekdot aytaverib, anekdotlar yod bo'lib ketgan ekanda. Oxiri anekdotlarni aytib o'tirishmas ekan, raqamini aytishar ekan. 1 desa vaha vaha deb kular ekan. 35 desa juda uyatsiz ekan, boshqa anaqa der ekan. Jahongir ham shunaqa raqam. Jahongir desa odam kuladigan bo'lib qoldi. Uni na dindan saviyasi bor, va na bir shariatni usullarini biladi. Qur'onni o'qiy olaman deyapti, ovoz chiqaryapti xolos, Qur'on o'qib o'qilmaydi. Ma'no aytyapti, o'ziga moslab aytyapti. Mushriklarga tushgan oyatni musulmonlarga tatbiq qilyapti.